Salom do'stlar, YouTube kanalimga xush kelibsiz. Kanalga doimiy ravishda IELTS'dan yuqori ball olish uchun foydali darslarni joylab boraman. Darslarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan Nasiba Sevgining o'qib tushunish qobiliyatini rivojlantirishda eng foydali bo'lgan IELTS kitobini o'qib tarjima qilishda davom etamiz. Bugun sizlar bilan Debate Over the World's Future Dunyoning kelajagi haqidagi bahs munozara nomli matn bilan tanishamiz. Video darslik yana ham samarali bo'lishi uchun videoni to'xtatgan holda bu matnni mustaqil o'qib ko'ring va dars yakunida yana bir bor o'qib ko'rganingizda o'zingiz o'qib qanchalik tushungan edingiz-u, darslikdan so'ng qanchalik tushunganingizni bilib olasiz va samaradorlik yana ham yuqori bo'ladi. Avval matndagi eng kerakli so'zlarni aytib o'taman. Earth yer, hold ushlamoq, tutmoq, birth tug'ilish, death rates o'lim darajasi, continue davom etmoq, decline pasaymoq, food production oziq-ovqat ishlab chiqarish, keep pace with bir xil tempda bo'lmoq, turmoq, population growth aholini o'sishi, supplement to'ldirmoq, replace o'rnini almashtirmoq, resources manbalar, long term effects uzoq muddatli, uzoqqa ko'zlangan ta'sir, pollution ifloslanish, health sog'liq, climate iqlim Spawn sabab bo'lmoq, volume bu tom, jild so'zlari adabiyotda ishlatiladi, ya'ni 1 tom, 2 tom yoki jild so'zlari ishlatiladi. Xuddi shu jild, tom so'zlariga to'g'ri keladi. Scholar olim, varying turli xil, degree daraja, optimism optimizm, ya'ni kelajakka bo'lgan ijobiy fikr. Gloom pessimistik fikr, ya'ni kelajakka nisbatan negativ, salbiy munosabatda bo'lish. Lecture ma'ruza, titled sarlohalangan, change o'zgarish, site misol keltirmoq, aspect jihat, little oz kam, disagreement norozilik, speed tezlik, accelerate tezlashmoq, increasingly judayam ko'p, complex murakkab, nation millat, issue muammo, interdependent o'zaro chambarchas bog'liq, megacity judayam katta shahar, ignore e'tiborsiz qoldirmoq, solution yechim, precedent namuna, growth o'sish, uncharted bu notanish ma'nosini bildiradi, challenging qiyin. O'zi uncharted water so'zi ibora bo'lib keladi, ya'ni noma'lum tanish bo'lmagan holat ma'nosida kelmoqda. Matnni o'qib tarjima qilishni boshlaymiz. How many people can the earth hold? Yer qancha insonni, qanchalik ko'p insonni tutib tura oladi? Will births and death rates continue to decline? Tug'ilish va o'lim darajasi pasayishda davom etadimi? Can food production keep pace with population growth? Oziq-ovqat ishlab chiqarish aholini o'sishi bilan bir xil tempda bora oladimi, rivojlana oladimi? Can technology supplement or replace today's resources? Texnologiya bugungi kundagi manbalarni to'ldiradimi yoki o'rnini egallaydimi? What are the long-term effects of pollution on health, climate and farm production?
İfloslanışının uzak müddetli efektleri qanday bo'ladi? Yani mana şu ifloslanışının sağlıkka, iqlimge ve firmadagi mahsulotlarga ta'siri qanday bo'ladi? Debate over such issues has spawned many volumes as scholars look to the future with varying degrees of optimism and gloom. Mana shunday muammolarning muhokamasi juda ham ko'p nashrlarga, ya'ni juda ham ko'p jildli kitoblarni ishlab chiqarilishiga sabab bo'ldi. Chunki olimlar kelajakka turli xil darajadagi optimizm va pessimizm bilan qaraydi. Ya'ni ba'zilarda juda ham kuchli optimizm bo'lsa, ba'zilarda pessimistik ruh bo'ladi. In a lecture titled "The Terror of Change", Patricia Gula-Strauch cited three aspects of our future about which there is little disagreement. The speed of change will accelerate. The world will be increasingly complex, and nations and world issues will be increasingly interdependent. Manabu olam. Adashmasam, o'sha boshqa millatga tegishli bo'lgan olim, agar bu inson ismini noto'g'ri talaffuz qilgan bo'lsam, uzr so'rayman, chunki har birta tildagi ism boshqacha talaffuz qilinadi, bu ingliz tiliga tushmasligi mumkin. Ya'ni mana shu insonni o'zgarishlar terrori nomli leksiyasida, ma'ruzasida 3ta kelajakka bo'lgan 3ta jihat aytilgan va mana shu 3ta jihatga nisbatan juda ham kam norozilik bor. Little degani kam ma'nosini beradi. Juda ham oz norozilik bor. Bu o'zgarishlar o'zgarishlarni tezligi oshadi, ya'ni o'zgarishlar juda ham tez sodir bo'ladi. Dunyo borgan sari murakkab bo'ladi va millatlar va dunyodagi muammolar juda ham bir-biriga bog'liq, chambarchas bog'liq bo'ladi. Today's problems which face third world megacities in particular cannot be ignored by developed countries. Hozirgi dunyodagi muammolar qaysiki 3-chi dunyo shaharlaridagi muammolar ayniqsa rivojlangan davlatlar tomonidan e'tibor berilmas bu yerda ignore qilib bo'lmaydi, e'tiborsiz qoldirib bo'lmaydi degan ma'noda kelyapti. We cannot look to the past for solutions as there is no precedent for such growth. Biz bularga yechim topish uchun o'tmishga qaray olmaymiz, chunki bunday bunchalik tez o'sishni namunasi o'xshashi yo'q. O'zi precedent so'zi o'xshash ma'nosini bildiradi. Agar unprecedented bo'lsa, ko'z ko'rib, quloq eshitmagan voqea narsa ma'nosini bildiradi. Ya'ni bunday o'sish oldin o'tmishda bo'lmagan. Bunday o'sishni uchratmaymiz. Shuning uchun ham bularga yechim topish uchun o'tmishga qaray olmaymiz, deyilyapti. We are in uncharted challenging waters. Biz notanish bo'lgan va qiyin bo'lgan holatdamiz, deya matn tugatilyapti. Exercise 1 dagi mashqlarni o'zingiz mustaqil bajarishga harakat qilib ko'ring. Kitobning PDF variantini Kabira Academy nomli Telegram kanalimdan yuklab olishingiz mumkin. The points put forward in the lecture, The Terror of Change, o'zgarishlar terrori nomli ma'ruzada o'rtaga tashlangan fikrlar have changed scholars from a sense of optimism to one of gloom. Olimlarni optimistik ruhdan pessimistik ruhga o'zgartirdi, deyilyapti, lekin olimlarga qanday ta'sir qilganligi berilmagan. Are for the most part accepted. Katta qismi qabul qilingan, deyilyapti. Bu javob to'g'ri bo'ladi, chunki mana bu yerda aytildi.
There is a little disagreement. Faqat yine az yine norozilik bor xolos. Bu aning buning ma'nosi katta qismi qabul qilingan, deyarli approve qo'llab-quvvatlanadi. Faqat yine az yine disagreement bo'lishi mumkin deyilyapti. Bu javobda ham xuddi shu ma'noda for the most part accepted deyilyapti. To'g'ri javob B javob bo'ladi. According to the writer, having no equivalence in the past, o'tmishda ekvivalenti yo'qligi uchun davom ettirishimiz kerak ekan. Analysis formulated by experts are open to discussion. Ekspertlar tomonidan tayyorlangan analizlar muhokama uchun ochiq deyilyapti, lekin muhokama uchun ochiqmi yoki yo'qmi bu haqida ma'lumot yo'q. Books on the world's problems cause a great deal of debate. O'tmishda ekvivalenti, ya'ni bunday hodisa bo'lmaganligi uchun dunyo muammolari haqidagi kitoblar juda ham katta muhokamaga sabab bo'ldi deyilyapti. Lekin bunday ma'lumot berilmagan, bu javobni ola olmaymiz. Third world megacities are not sufficiently aided. Uchinchi dunyodagi katta shaharlar yetarlicha yordam berilmayapti. Lekin ularga yordam berilyaptimi yoki berilmayaptimi bu haqida ma'lumot yo'q. Faqatgina ana shu uchinchi dunyodagi muammolar ayniqsa keskin ekanligi aytilgan, lekin ularga yordam ko'rsatilayotganligi haqida ma'lumot yo'q. Modern technological developments do not meet the needs of the people. Zamonaviy texnologiyadagi rivojlanishlar odamlarning ehtiyojlarini qondira olmaydi deyilyapti, lekin bunday ma'lumot yo'q. Today's problems require new solutions. Hozirgi dunyodagi muammolar, yangi yechimlarni talab qiladi deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'ladi, chunki mana bu yerda aytilyapti. Biz yechim uchun o'tmishga, tarixga qaray olmaymiz, nazar sola olmaymiz, chunki bunday o'sishni o'xshashi bo'lmagan, ekvivalenti bo'lmagan, biz notanish bo'lgan qiyin vaziyatdamiz, deyilyapti. Shuning uchun ham to'g'ri javob E javob bo'ladi. The outlook for the world's future, dunyo kelajagiga bo'lgan qarash, fikr erodes optimism in some experts, yet pessimism in others. Ba'zi bir ekspertlarda optimistik ruhni uyg'otsa, ba'zilarida pessimistik ruh bo'ladi, deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'ladi, chunki mana bu yerda aytib o'tilyapti. Olimlar kelajakka turli xil darajadagi optimizm va pessimizm bilan qaraydi. Ya'ni ba'zilarda optimizm bo'lsa, ba'zilarida optimizm, ba'zilarda pessimizm deyilyapti. Shuning uchun ham to'g'ri javob A javob bo'ladi. Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. Dars foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosishni unutmang. Videoga bo'lgan izohlaringni, fikrlaringni kommentariyada kutib qolaman. Ijobiy fikrlar yana ham ishtiyoq bilan videolar tayyorlashga, tayyorlashimga motivatsiya beradi. Shuning uchun ijobiy fikrlaringni kutib qolaman. Xayr, sog' bo'ling.